Shirin Tagovdagi portlashda bolalardan yorilgan uchtasi Maymana kasalxonasiga olib kelingan. Doktorlarga ko'ra, bu uch boladan birini ahvoli og'irligi sabab olamdan o'tgan, ikkitasi esa davolanmoqda. Men yaralangan bolalardan birtasi otasi bilan suhbatlashga muvaffaq bo'ldim. 9 nafar shunga shahid bo'ldi, biz ko'rdik. Mana ikkitasini uchtasidan zaxm olib keldik bir qog'inda. Mana shunda bo'lib tursa, bu voqeani biz bilmadik nima raqam bo'lgani. Mana hammasi tepilmaydi bacha. Ko'chaga chiqib, o'ynaymakan yo, o'sh vaziyat, o'sh vaziyat. Namozgar bo'lishmoydi, bir soat namozgar qolibdi. Dada mutallaga ortib dasa yunatin shifoxonalarga, o'tgan shifoxonalarga. Hozir bir ikkitasi g'animat bo'ldi, shu yettitasi dabatanga o'ldi. Hani ikkitasini bu ikkita uchtasini Maymana markazga yubordi. Hali moshinga ikkitasi o'rtasi bo'ldi, bittasi moshinga. Shuningdek, bugun ertalab bolalardan birini ahvoli og'irligi sabab Mazor Sharifga intiqol berilgan. Bu hodisa haqida turli fikrlar bildirilmoqda. Men Faryo polisi bilan suhbatlashganimda bu hodisa amniyati posti yaqinida Tolibon joylashtirilgan mo'yin portlashi oqibatida kelib chiqqan deb aytadi. Ammo tuman rasmiylari va mahalla yashovchilari bundan oldin kelib tushgan portlamagan bo'qni bolalar bo'yinchoq deb o'rtaga olib, yanchishga harakat qilganlar. Bu uskuna esa portlab ketgan. Sayyod tumani bundan bir hafta oldin Tolibon tasarrufiga o'tgandi. Mahalliy yashovchilar hukumat Tolibonga qarata otgan bo'q sabab hodisa yuz berganini ma'lum qilmoqdalar.